Olmayaptilar-ku. Hoji ukamga SMS jo'natib qo'ydim. Qizilda bosmaydi. Yeb qolar. Rolda bo'lsalar kerak. Men ham qilmadi demasin, qilib qo'yray telefon. Oldimi? Yo'q, olmayapti. Boy ekan, hadi bezovta qilavermanglar. Yo'lda kelayotgandirlar, sekin kelarlar, shash bilmasdan. Kelarlar hozir. Menga aytganlar kelaman. To'xtanglar. Men 5 safardan beri oshiga yash sharoitim yo'q, kela olmadim men. Bittalarga men telefon qo'ymaylaring, xatiyaba. Uka, nimaga kuyunasan? Bu mahallada boy akamning o'rnlari boshqa. Hammaning o'zini o'rni bor. Uka, Hoji aka. Xo'p, men mahallada o'rnim yo'q ekan, hoji aka. 5 safardan beri men oshiga kela olmayapman, sharoitim yo'qligidan. Bularning hammasi girdi gapalar. Hoji aka qattasiz. Biz inson emasmiz hoji aka biz. Mana shu davraga intizor bo'lib kuchingizga nisbat topsam chaqirasizlar. Mana shu o'tirishimiz oqibatimiz pulga taqiladigan bo'lsa hoji aka. Menga pataqa Allohu akbar. qaranglar bolalar, biz ham bilib bilmasdan odam ajratadigan bo'lib ketibmiz. Meni bobom rahmatli aytadilar. Boyni boyligi uchun hurmat qiladigan odam eng oliy navli 200lamachi deb. Qarang, bilmasdan 200lamachi bo'lib ketibmiz. Odamlar 200li bo'ldimi endi? Eski kiyim kiygan odamning hurmati yo'q. Puli bor deb hurmat qilgan ori yo'q.